Ha, apting sovuq uranda o'chadi, yo o'zing ham sovuq urdimi? Zokir aka, shashlik yegasim keldi. Ha, o'zi olib kelaman, tamom, muammosi yo'q uni. Yo'q, man choyxonaga borib yegasim keldi. Jillimisan, dadam qo'ymaydi choyxonaga. Har doim shu dadangizdan qo'rqasiz. Astag'firulloh. Men qaramanda bitta taktika bor. Qanaqa taktika? Короче, san yolg'onda o'zing kasallikka urasan, san doktorxonaga olib boraman deb shashlik ish olib boraman. Bilaman? Yo'q. Ha, dadam aldiymiz. Yur, yur, tamom. Ilamon, bizni bacha xotinidan qo'rqadi, ey. Ha, bo'lishing qo'rg'ur. Mana qara, sen xotiningdan qo'rqmaysan? Nima deb vaqt qilyapsan? Man qo'rqaman xotindan. Ertalab turib hovlini supursam, kir yuvsam, bachalari bog'chaga olib borsam, xamir qo'rib non yopsam, nima qo'rqayman? Haqiqatdan ham sen qo'rqmaysan, sen alpomish. Ey, tilim qisqa emas mening. Ha, молодец. Bu uyga ket, Ilamon, tez ket. Tez ket. Dada, Ha, bera qarang bir minutda. Ha. Mana qarang, man keliningiz больница ga olib borib keling. Nimaga? Hop, bilinmay ichim og'riyotganda yotanda, turolmayapti joyida. Boborki. Ota taktika o'xshab tushirdik, berib yur, yur. Ovqani sen yemayapsan-da. Ha, o'ringlar, o'ringlar, молодец bacham, молодец. Gap yo'q siz, ha? Sizlar tarbiya beraman, lekin tarbiyani to'g'ri bermanman bachangina. Sani kallang qayerda bo'lsa, mana shu kelin bo'lsa. Ha, kelinjon, siz ichingiz og'risa shashlik yeysizmi, ha? Manga qara bacham, mani olib kelsang, bir shashlik yeydim, olib kelganda hech narsa bo'lmaydi bacham. Ana o'rgatdim. Ey, sani ham, shunga o'rgatani ham. Manga qaranglar. Yomon xafa qilding bacham. Shunday ko'nglim qoldi sandan, ey. Dada, to'xtang. Dadajon, Qanaqasan qarib miyang qaytishganmi? Ketay, ishing bo'lmasin. Ye, Bor ye, xotiningga ye. shashlik pishirib bersan ham. Dada, Ha? nechmisiz? Nima ishing bor menga? Xafa bo'ldingizmi dada? Ishing bo'lmasin. Qarang, yuring, yangi kiyimlaringizni kiying, sizni xursand qilib. Ha, bir siq shashlik uchun yangi kiyim kiyaymi? Ay, yo'q, yuring, yuring. Nima, nima? To'xta, to'xta. Nima men Buxorodagi havola olib keldingiz? Menga qarang dada, hozir Haval Julionlar Ramazon oyining oxirigacha 20 million so'm chegirma bo'lgan. Shunga siz olib bermoqchiman. Ha, undan tashqari 600 36 oyga bo'lib to'lashga рассрочка olsangiz ham bo'ladi. To'xta. Sen buni meni otimga olib kelin haydamaymi? Ay, yo'q dada, keliningiz otga oldimi рассрочка, siz minasiz kayf qilib. To'lab yuring. Ha, bilmaydi o'zi. Kallang ichiga yur bacham, ketdik. Ana shuni olib beringlar bizlar. Dada, qanday yoqdimi sizga? Rahmat bacham, juda Menga xursand. qarang, men sizga mashina Buxoro shahridagi Viloyat avtosalonida joylashgan Haval avtosalonidan olib berdim mashina. Rahmat. Borib ham senlar ham maqtaning endi. Tamom. Aytinglar. Boraman shunday havola avtosalondan oldim deyman. Qarasang qarab qo'y, jonindan.